urush dunyosiga kelgan go'daklar hayotlarining ilk daqiqalaridanoq o'limga chap berishga majbur bo'lgan chaqaloqlar. Onalari esa farzand ko'rishlari bilanoq o'ldirildilar. Doktor Qudratning aytishicha, bu shifoxonaga xavfsizlik askarlari 19 nafar yangi tug'ilgan chaqaloqni olib keldilar. Atigi ikkisining onasi tirik. Go'daklarga hali ism ham qo'yilmagandi. Qo'llarida faqat onalarining ismlari. Zamiraning farzandi Tanho. Seshanba kuni ertalab uch qurolli dashti barchidagi kasalxonaga hujum qilgan vaqti yon atrofni otishma sadosi bosib ketgandi. Mavzeni qurol va chaqaloq ko'targan xavfsizlik kuchlari to'ldirdilar. Ba'zilar hanuz yaqinlarini izlamoqdalar. Odamlar butun hayotlarini urush ichra o'tkazgan bo'lishlari mumkin, lekin bunday dahshatni ko'rmagandilar. Toliblar hujumga aloqador emasliklarini aytishdi. Ammo oxirgi vaqtda hujumlar ko'lamini oshirganlar. Afg'on hukumati ularni aybladi va o'z kuchlariga qarshi hujumlarni boshlashga farmon berdi. Bu tinchlik muzokaralariga va COVID-19 ga qarshi kurash yo'lida otashkesinga umidni o'chirdi. Toliblar o'z nazoratlari ostidagi hududlarda virusga qarshi kurashmoqdalar. Afg'on hukumati shundoq ham zaif sog'liq tizimi bardosh bera olmasligidan xavotirda. Ammo dahshatli urush hamon virusdan ko'ra ko'proq hayotlarni olib ketmoqda. Hatto yangi tug'ilgan chaqaloqlar nishonga aylangan vaqtda urush cheksiz bo'lishidan xavotirlar kuchaygan.